Negishundayken hammaga shu savol. Qidiring javob. Topkanga borimni qilayin tortiq. Yoki 40 kun poyin qilardim tavof. Ish qilib suyardim jonimdan ortiq. Savollar. Nega odamlarda ko'paygan kibr? Nega yoltoqlanish shu qadar serob? Nega qolmayapti hech kimda sabr? Nega shukr qilgan odamzod noyob? Nega arzimagan qog'oz deb nuqul, orini, nomini sotganlar bisyor? Nega erlik kamu ortib ketdi tul? Nega ko'p qizlarga benasib yor-yor? Nega aka-singil dushmanga o'xshar? Yoki nega uka shu qadar kibor? Nega begonaday opalar yashar? Nega oqibatda emasmiz xushyor? Nega yetimlarning ko'payar soni? Nega qaraganda otalar sarson? Nega yoshi o'tgan onaning joni qariyalar uyida uzilsa oson? Nega 10 ta farzand siqqan bir uyga ota-ona sig'mas qarigan joyda? Nega dabdabali bo'lgan har to'yga bormasa bo'lmasdek qolamiz dog'da? Nega bir tomonda jigarlar qolib, qayoqdagi boyga tilaymiz rivoj? Nega erlar buncha bemehr inson? Ayolim ko'nglini so'ramas sira. Nega ko'cha uchun topilgan imkon jufti halol uchun tilasa kira? Nega talpingandan qocharkan birlar? Gohida qochganga talpinar tinmay. Nega ko'paymoqda ko'ngli qing'irlar? Nega qoqilyapmiz yashab ulgurmay? Nega avvalgiday mehr qolmagan? Nega muhabbatga bermaymiz ko'ngil? Nega sevgi bilan yurak yonmagan? Nega ranjiyapti har kuni bu dil? Nega 16 ga kirmasdan qizlar chimildiq ko'rmasdan farzand ko'rmoqda? Nega yigitlarda bo'lmag'ur so'zlar qo'llari qonda yo'q, ko'zi so'qmoqda? Nega onasi ham otasi kabi chet elda yuribdi kelay demaydi? Bilganini qilib farzandning bari tarbiya deganni g'amin yemaydi. Nega? Nega shunday qiyomatmi bu? Odamlar, hammamiz bo'laylik xushyor. Axir yashamaymiz abadiy mangu. U dunyo shartiga turaylik tayyor.